Bugun sudda, значит, uchta sudya ishtirok etgan. Bugun sudda Andreyni eshitishdi. Andrey hammasini bo'lgan voqeani birinchi kundan boshlab aytib berdi. Shu 15 sutka yotganini nima ayblab o'yingizga qo'yildi. Aybim yo'q deb tushuntirdi. I meni oqlab beringlar deyapti. Meni nomimni mayli hech kim qamatmasizlarmi yoki qanaqadir boshqa meram qilmanglar. Faqat meni nomimni oqlab bering, men oldimman deb shunaqa talab qo'ygan. Keyin bizani advokatimiz ham zashitdi. So'z berildi. Zashita so'zi nimadan iborat bo'ldi? Birinchidan bu qaytadan ekspertizadan o'tkazilsin deyishdi. Undan keyin olimlarni chaqirasiz deyishdi. Taraf qilgan keyin sekretnos ichi sekretnos zakrit rejimda bo'lyapti shuda o'sha sekretnosni olib qo'y oldiringlar deyishdi beshta spravka olib kelganida bizaga yetishmaydi u zakrit o'shancha man ko'p narsalarni bilmayman bilganni mana sizga yetib beryapman и обязательно ukamni oqlashini talab qilishyaptilar.